Avvalroq Andijonda 79 yoshli ayol joynamoz ustida shafqatsizlarcha o'ldirilgani haqida xabarlar tarqalgan edi. Qotillikda dastlab ayolning kelini gumonlandi, keyinroq esa uni kelini emas, boshqa bir erkak o'ldirgani ma'lum qilindi. Bosh prokuratura matbuot kotibi mazkur jinoyatni sodir etishda gumonlanayotgan shaxs marhumaning sobiq kelini bilan turmush qurgan erkak ekanini ma'lum qildi. Holat bo'yicha batafsil Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi axborot xizmati boshlig'i Sherzodbek Nuriddinov ma'lumot beradi. Aniqlanishicha 44 yoshli fuqaro 2021-yil 14-aprel kuni soat 17:42larda o'zi yashab kelayotgan Oldinko'l tumani markaz MFE Ma'ruf ko'chasi oldida mazkur xonadonda yashovchi 79 yoshli ayol MA bilan yuqorida ko'rsatilgan xonadonni devor bilan bo'lish masalasi yuzasidan o'zaro tortishib, EMA qo'lida bo'lgan ketmon bilan ayolning bosh qismiga urib, og'ir shikast yetkazib, uning o'limiga sababchi bo'lgan. Holat bo'yicha hodisa joyi tergov tezkor guruhi tomonidan ko'zdan kechirilib, bayonnoma rasmiylashtirilgan. Mazkur holat yuzasidan 2021-yil 14-aprel kuni Oltinko'l tumani ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov bo'linmasi tomonidan fuqaro EMG'ga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 104-moddasi 3-qismi D bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, ushbu modda bilan ayblov e'lon qilingan hamda qamoqqa olish tarzidagi ehtiyot chorasi tayinlangan. Tergov harakatlari davomida ma'lum bo'lishicha, ushbu video murojaatlarda marhumaning kelini ushbu jinoyatni sodir etganligi aytib o'tilgan. Biroq tergov harakatlari davomida ushbu fuqaro hodisa sodir bo'lgan vaqtda boshqa joyda bo'lganligi va ushbu holat qo'shimcha ravishda sinchiklab tekshirilishi hamda natijasiga ko'ra qonuniy baho berilishi ta'minlanadi. Hozirda tergov davom etmoqda.